Ha? Og'izni ochish kerak edi. Ya, hech narsa qilmaydi. Ya. Xudo xohlasa, yangi sex boshladik, inshaalloh. O'zimizni Qo'shtegirmon, bu tomoni Qo'shtegirmon, Quyqa qishlog'i, bu yog'i Ultarma. Yangi Qo'rg'on Ultarma yo'nalishi. Xudo xohlasa. Bu yog'imizga penobloklarimiz ham chiqadi. Xudo xohlasa, колодец, lotoklarimiz ham inshaalloh chiqadi. Mana hozirdan o'zi 4-kunimi, adashmasam, yo 5-kuni, Xudo xohlasa, шлакоблок larimiz ham hozirdan заказ larimiz ko'payib, inshaalloh. 37 ga 17, sifati a'lo darajada, inshaalloh, клиент lar xursand. Hozir заказ lar bo'lsa, qabul qilamiz. 2800 so'mdan yuklab beryapmiz. Mana hozir bitta ketyapti, Xudo xohlasa, o'zimiz Ultarmaga 2000 nechta ham заказ oldi, 2200 taga заказ olishgan, yuklab qo'yishdi, ketyapti, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, mana, inshaalloh. Заказ lar bo'lsa, mana shu bolaga aloqaga chiqaverasizlar, o'zi boshqaryapti seximizni. Inshaalloh, yaqin orada talam qo'yamiz, Xudo xohlasa. Hozircha qo'lda solishib harakat qilishyapti, молодец. Lekin bir kunda 500 ta, 600 tagacha kuyuyapti, молодец, charchamasa, Alloh kuch quvvat bersin. Ham ro'za tutib kuyuyapti, молодец. Lekin Alloh rozi bo'lsin do'stimizdan ham.